Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugungi videoroligimizda sizlarga Yumeze manni ko'rsatib kelsak, ya'ni ushbu Yumezemiz man motor bosilgan juda ham baquvvat holatda. Faqat hammasi o'zgartirilgan, motori qolgan joylari hammasi o'ziniki. Plastikdan taxlangan ekan ushbu kapotlarni ham polni o'tilgan do'stlar. Juda ham yengil va yaxshi ko'tarilibdi deyishyapti do'stlar. Texnikamiz ko'rib turganingizda juda ham atlichni holatda. Texnikamiz va yana sizga yana bir narsani ko'rsatib o'tib ketmoqchimiz, ya'ni qo'lbola barona. Hammasini o'zlari qilgan ekanlar, juda ham ajoyib darajada qilingan do'stlar. Pashti metallomdan yig'dik deyishyapti. Ushbu texnikamizni aytib o'tib ketsak, ya'ni ukrainalik bir og'aynimiz tomonidan yetib keldi ushbu video rolik do'stlar. Mana ko'rib turganingizdek, orqasidagi ikkita kolesi bor, osma ekan ushbu baranamiz. Hammasi taxlangandan keyin polni krasa qilibdilar do'stlar. Hozir ishdan qaytib kelyapti va juda ham yaxshi ishladi deyishyapti. Biz ushbu videorolikni sizlarga tarjima qilib ko'rsatib o'tib ketyapmiz do'stlar va ushbu videorolikimiz ko'pchilikka ko'rinishi uchun albatta like tugmachasini bosib qo'ying. Ko'rib turganingizdek, biqinlarida ham regulyovkalari bor ekan va ushbu texnikamiz mana hammasini o'zlari samodelga taxlagan ekanlar do'stlar. Juda ham ishlashlari yaxshi deyishyapti. Mana bunaqa variantni albatta o'zingiz ham sinab taxlab ko'rib olishingiz mumkin. O'rtasidan silindr qo'yilgan, ko'tarib tushirganda ushbu ikkita shlang ketgan. Bu ham do'stlar sinmaydi, juda ham yaxshi holatda ishlayapti deyishyapti. Hech qanaqa problemasi yo'q. Ko'rib turibsiz, mana texnikamiz juda ham yaxshi va o'rtasidan ko'rib turganingizdek silindrlari bor. Juda ham baquvvat qilib taqlangan ushbu ramalar. Ramalari juda ham baquvvat deyishyapti do'stlar. Orqa tarafini ham normalni stilni qilib taqladik. Ko'rib turganingizdek, kolesalari gaz 21 dan, ya'ni Volgadan ochib qo'yilgan do'stlar. Keyin yana bir narsa, ya'ni yangilik qilishmoqchi, ikkita biqinidan bittadan korpus qo'shishmoqchi. Hozir 5 tadan ekan 40. Yana bitta qo'shishmoqchi. Biqinga dabavit qilishmoqchi bu tarafiga ham, u tarafiga ham. Traktorimiz motori zver. Zahvat mayda deyishyapti. Traktor umuman qizimaydi va qiynalmaydi. O'shaning uchun ikki biqiniga ikkitadan qo'shamiz deyishyapti. Chunki mana motori juda ham baquvvat do'stlar. Ushbu videorolikimiz barona va traktorni o'zini ham abzor qilib o'tib ketamiz do'stlar. Albatta videorolikimizni o'tkarmasdan ko'rishingizni taklif qilib qolamiz. Endi esa do'stlar, traktorni nima qilib o'tib ketamiz. Juda ham bay-bay holatda. O'zlari oddiy taxlagan ekanlar do'stlar, 24 voltga. Faqat orqasi tortadi. Korobkasi yomon deb aytishadi ko'pchilik, lekin biz man shu gapga qo'shilaman, lekin bir marta remont qilsak anchagina ishlaydi Yumezeni korobkasi. Pak yaxshi ishlab turibmiz, agar birontarma bo'lsa yana aytamiz deyishyapti. Yurishlari zo'r, tortishlari juda ham zo'r, umuman nagruzka bo'lmaydi.
yetmaydi deyishyapti ushbu motorni. Uch korpusli blokni tortdik, umuman chustu yetmaydi deyishyapti do'stlar. Yurishlari zo'r, korobkalari yaxshi, hozircha hech qaysidan chiqarmayapti hech qanaqa. Mana bilmayapti, agar ushlamasa, ya'ni korobkasi yaxshi ushlamasa, berdelka qilamiz deyishyapti. Mana shu yerni polni o'zimiz shudgor qildik. Turbo kompressor bor. Воздушный компрессор ham bor do'stlar. Dvigatel juda ham zo'r. Rasxot unchalik ham ko'p emas. Tezlashi juda ham zo'r, tez tortadi. Oboroti ko'p. O'zini eskisi esa juda ham oboroti kam bo'lganligi sababli kuchi yetmagan ekan. Eski dvigateldan 4 marta chaqqon va 4 marta tez bo'ldi. Spleniyasi ham maniki ekan do'stlar. Undan kattaroq joyni egallaydi, lekin juda ham yengil. Disk spleniya yumezeniki. Va ko'rib turganingizdek o'rtasiga temir kesib qo'yilgan. Mana shu temirni qo'shib, o'zlari kesib qo'yibdilar. Salgina tekkanlarga uchun ushbu nima qo'shilgan do'stlar. Ikkita ekan bu yerda, bittasi motorga, ikkinchisi o'rtada. Ya'ni transmissiyaga o'rnatilgan. Boltlar bilan juda ham mustahkam qilib bog'langan. Privichniy vali primoy bo'lgan va primoyligicha qo'yishibdi. Borni nimasi ishlamagan ekan, ya'ni zadni vom ishlamagan ekan, o'shaning uchun olib beredilka qildik deyishyapti. Oldidagi nasosni oldiga o'rnatishibdi, chunki eng qulay variant shu bo'lgan ekan do'stlar. Yuzini albatta yaxshi qilib taxlashar ekan, albatta ish ko'p, hozirgi paytda ishlashyapti, shuning uchun kapotlariga yuziga unchalik ishlashmayapti. Hozirgi paytda juda ham ish ko'p ekan. Oldini tortmaydi, lekin ruli gidravlika do'stlar, 24 volt manni motori bosilgan ushbu yumezemizga. Kaluslarni bahorga qarab almashtiramiz. Agar savolingiz bo'lsa, video ostida albatta yozib qoldiringlar. Bizlar hammasini o'qib chiqamiz va keyingi videoroliklarda sizlarga javob berishga harakat qilamiz. Radiator. Radnoy radiatorni qo'ysa ham bo'ladi deyishyapti. Bad mufta qilib qo'ydik ushbu ventilyatorni. Oldinlar ham beredilka qilingan do'stlar. Mana motor. Razmerini maydaroq qilsangiz ham bo'ladi, lekin menga shunaqasi qulay bo'ldi va radnoy qo'ydim. Borini ishlatdim va ilichini xarajat qilmadim. Prodi texnikamiz shu do'stlar. Do'stlar, ushbu videoroligim shulardan iborat edi. Xayr-sog' so'ramoq bo'ling, sizlar bilan behuzur bo'ldim.
так все выглядит внутри. Ну, шумоизоляции никакой. Ну, смотрите, пятая. И поехали. Набираем скорость. В общем, ракета. Скорость переключается. Отлично. Задняя. Первая. Вторая. Четвертая. Ну, едем домой. Так что смотрите. Задавайте вопросы.